Talabalar, bugungi Assalomu alaykum. mavzumizni boshlaymiz bugun. Demak, bugun sizlar bilan 6-chi mavzu. Demak, mavzumiz demak, teng chiziqli tenglamalar sistemasini matritsa va Kramer usullarida yechish bo'ladi. Bugungi mavzumiz. Demak, hozir ekranimizni share qilib olsak. Yaxshi. Demak, ovozim eshitilib turibmanmi? Tamam işte tuttu. Yaxshi. Demak, o'tgan safar eslaringizda bo'lsa, demak, chiziqli tenglamalar sistemasini Kramer usulida yechishni o'rgangandik. Gauss usulida. Demak, bu Gauss usulida o'zgaruvchilarni ketma-ket yo'qotib borish usuli deb aytdi. Ya'ni demak, bizada tenglamamizda 3 ta noma'lum bo'lsa, oldin demak, birinchi tenglamada 3 ta noma'lum qoladi, ikkinchi tenglamada demak ikkinchi tenglamadan boshlab ikkita noma'lumni qoldiramiz, oxirgi tenglamada bitta noma'lum qoladi. Demak, yana shu holatga kelib qolsa, bizada bu Kramer yoki bo'lmasa bu n uchun aytsak, demak, shu birinchi tenglamada n ta va undan keyingisida n minus bitta, oxirgi tenglamada bitta o'zgaruvchi qolguncha, demak, shu tarzda davom qildirib o'rniga qo'yib qo'yib almashtirib boradigan bo'lsak, demak, sistemani yechimini topar edik. Demak, bugun endi oldin boshda demak Kramer usuli bilan boshlaymiz. Demak, bu Kramer qoidasi deganda bizada demak, eslaringizda bo'lsa, sizlar bilan matritsani determinanti degan tushunchani o'tgandik. Ya'ni demak, matritsaning determinantini topish, ya'ni shu uchinchi tartibli, ikkinchi tartibli matritsaning determinantini topish uchun demak bizada Sarius yoki bo'lmasa demak shu diagonallar usuli yoki bo'lmasa ikkinchi tartiblar uchun o'zini formulalari bor edi. Demak, ana shu usullar yordamida demak biz determinant yoki bo'lmasa yuqori tartibli determinantni tartibini pasaytirish orqali determinantlarni hisoblaganmiz. Ana shu determinantlar orqali endi demak Kramer usulida bu demak asosiy masala demak sistemaning asosiy matritsasini tuzib olamiz va undan demak oldin determinantini hisoblaymiz. Demak, uni delta orqali belgilaymiz. Demak, qaranglar, Kramer usuli uchun demak bizada n ta noma'lumli, n ta tenglama berilgan. Demak, x1, x2, xn n ta noma'lum va a11, 21 va an1 bilan boshlanuvchi n ta tenglama berilgan. Va n ta noma'lumli, n ta chiziqli tenglama sistemasining determinantini tuzib olamiz ekanda, uni demak delta bilan belgilab olamiz. Agar demak bu sistemamizning determinanti noldan farqli bo'lsa, u holda sistema yagona yechimga ega bo'ladi. Va bu yechim quyidagi formula orqali topiladi. Demak, bu yerda qaranglar, delta x1 deganimiz demak bizada demak biza qaysi x1 o'zgaruvchini topmoqchi bo'lsak, demak determinantimizda x1 ning oldida turgan koeffitsiyentlarni o'rniga nima b1 b larni yozib olamiz. Va shu orqali delta x1, delta x2 va delta xn larni yozib chiqamiz ekan. Buni demak misolda ko'radigan bo'lsak, demak hozir bir minut. Quyidagi misolni qaraymiz. Hozir bir minut. Demak, boshida shu ikkinchi tartibli sistema bilan boshlaymiz. Demak, bizga quyidagi ko'rinishdagi ikkinchi tartibli shu doskaga yozmay o'tirsam yaxshi bo'lar edi. Demak, qaranglar. Demak, x1 plus demak 2x1 plus x2 teng bo'lsin 3 va x1 minus x2 teng bo'lsin demak 0. Ana shu ikkinchi tartibli sistemani qaraymiz. Shu sistemani demak Kramer usulidan foydalanib yechamiz. Demak, Kramer usulida nima dedik biza? Sistemaning birinchi asosiy determinantini tuzib olamiz. Demak, asosiy determinant deganda x oldin demak x1larning va x2larning oldida turgan koeffitsiyentlardan sistemaning matritsasini tuzib, keyin shu sistemaning matrisaning determinantini hisoblaymiz. Demak, asosiy matritsani tuzib oladigan bo'lsak, bu yerda bizda demak 2 1
1 minus 1. Va bu matrisamizning determinantini delta orqali belgilab, demak determinantimizni hisoblaydigan bo'lsak, bu bizga teng bo'ladi. Demak bu 2 1 1 minus 1. Ha, bo'ldi. Demak, iloji bo'lsa shu o'zingiz o'chirib qo'ysangizlar, bo'lmasa men o'chirib o'tirishim to'g'ri keladi. Demak, endi qaranglar, nima qildik? Delta orqali belgiladik va deltamizni hisoblaydigan bo'lsak, determinantimizni. Demak, bu bizda 2 ko'paytirilgan minus 1 minus 1 ko'paytirilgan 1. Va bu ham demak minus 2 minus 1 minus 3 chiqadi. Demak, asosiy determinantimiz 0 dan farqli. Ya'ni boya biz aytdik, agar sistemaning asosiy determinanti 0 dan farqli chiqsa, demak sistema yagona yechimga ega bo'ladi. Demak, asosiy determinantimiz 0 dan farqli minus 3. Endi demak biz boya aytdik, x1 ni topish uchun biz yozdik x1 teng delta x1 bo'lingan deltadan va delta x2 ni topish uchun demak bu bizda delta x2 bo'lingan deltaga teng. Delta, uzr, bu delta edi. Adashib ketdim. Bu delta. Demak biz deltamizni topdik. Demak, nima uchun deltamiz determinantimiz 0 dan farqli bo'lishi kerak? Sababi demak deltamiz bu bo'lish, ya'ni pastda kasrimizni suratida mahrajida turibdi. Demak bu bizda 0 ga, agar bu 0 bo'lib qolgan bo'lsa, demak 0 ga bo'lish mumkin emas. Shuning uchun demak determinantimizni nima dedik? 0 dan farqli bo'lishini talab qildik. Ana endi delta x1 qanaqa hisoblanadi? Delta x1 degani, demak delta x1 bu demak shu asosiy determinantimizdagi, sistemaning asosiy determinantidagi x1 o'zgaruvchilar o'rnida turgan ustunni demak ozod had bilan almashtiramiz. Demak bu bizda x1, bu x2 va bu bizda ozod had. Demak biz bu x1 ni birinchi, demak delta x1 ni hisoblash uchun demak bu x1 ni nima qilamiz ekan? B bilan almashtiramiz. Demak, ya'ni bu bizda 3 0 va 1 minus 1. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, demak 3 ko'paytirilgan minus 1 minus 1 ko'paytirilgan 0. Va bu ham bizda nima chiqadi? Minus 3 chiqadi. Ana endi delta x2. Delta x2 deganimiz, demak delta x2 bu sistemamizning demak determinantidagi asosiy, bu demak deltadagi x2lar, bu demak bizda x1, bu x2. x2 o'rnidagi demak qiymatlarni x2 ustundagi, demak ikkinchi ustundagi qiymatlarni ozod had bilan almashtiramiz. Demak shunda bizda bu yerda demak 2 1 va 1 minus 1 ning o'rniga demak 3 0 ni yozamiz ekan. 3 0. Va determinantni hisoblasak, demak 2 ko'paytirilgan 0 minus 3 ko'paytirilgan 1. Va bu ham bizda minus 3 ga teng. Ana endi demak x1 ni hisoblash uchun delta x1 ni deltaga bo'lamiz. Demak delta x1 miz bizda minus 3, deltamiz minus 3. Demak x1 teng minus 3 bo'lingan minus 3 bu ham teng bizda 1. x2 ni hisoblaydigan bo'lsak, demak x2 deganimiz bu delta x2 bo'lingan delta. Delta x2 miz minus 3 va deltamiz minus 3. Bu ham teng 1 chiqadi ekan. Demak x1 va x2 lar bizda nima ekan? Yechimimiz, sistemamizning yechimi 1 bo'ladi ekan. Ya'ni x1 teng 1, x2 teng 1. Bu usul bizda nima deyiladi ekan? Demak Kramer usuli deb aytiladi ekan. Ana endi mana qaytib turamiz. Demak enta nomali va enta chiziq tenglar sistemaning determinantini 0 dan farqli bo'lsa, u holda sistema yagona yechimga ega bo'ladi dedik. Va bu yechimlar quyidagi formula bilan aniqlanadi. Demak biz hozir 2 ga 2, ya'ni ikkita x1 x2 ikkita nomali va ikkita tenglamali holatini ko'rdik va u holda bizda x1 va x2 nomalilarni topdik. Xuddi shu tartibda n nomalim uchun ham, enta nomalimli n-chi tartibli sistema uchun ham xuddi shu tartibda amal bajariladi. Endi
Demek bu yerda delta x1, delta x2 va delta xnlar determinantlarini delta determinantda noma'lumlar oldidagi koeffitsiyentlarni mos ravishda ozod hadlar bilan almashtirish orqali hosil qilinadi. Bu formulaga Kramer formulasi deyiladi. Demek mana qarasak demek misol keltirilgan. Shu misolni demek Kramer formulasida yechilgan. Demek buning asosiy determinantini tuzib oldik demek determinantimizni. Bu bizada demek minus 2 4 1, keyingisi 1 2 3 minus 1 3 minus 2. Determinantni hisoblabmiz. Demak bu 27 chiqadi ekan, 0 dan farqli. Ana endi delta x1. Delta x1 deganimiz demak x1, ya'ni birinchi ustunni nima qilamiz? Ozod had bilan almashtiramiz. Demak minus 2 4 1 ni 7 minus 5 1 bilan almashtirdik. Qolganining o'zi qoldi. Determinantni hisoblasak minus 81. Delta x2. Delta x2 degani demak delta determinantimizda ikkinchi ustunni, ya'ni x, chunki x2 bizada ikkinchi ustun, ikkinchi ustunni nima qilamiz? Ozod had bilan almashtiramiz. Demak, u holda bizada 1 2 3 o'rniga 7 minus 5 1 keladi demak. Minus 2 4 1 ni o'zi, demak 1 2 3 o'rniga 7 5 minus 1 minus 1 3 minus 2. Determinantni hisobladik, 54 chiqadi ekan. Keyingisi delta x3. Bu demak determinantimiz deltadagi 3-ustun o'rniga demak ozod hadni olib kelib qo'yamiz. 7 minus 5 1. Demak determinantni hisoblaymiz 27. Ana endi demak x1 x2 x3 ni hisoblash uchun nima qilamiz dedik? Delta x1 ni deltaga, delta x2 ni deltaga va delta x3 ni deltaga bo'lsak, demak bizada yechimimiz kelib chiqadi ekan. Darsga Endi shu yerda yo'llandik. qaranglar, xulosa Demek agar delta damlar yo'q, doska emas, Instagram'a girib ketdi biri. prezentatsiyani ochib ko'rib turibmisizlar? yok. Yo'q. Instagram'da kurtga reklamalar çıktı turibdi damlar. Yo'q ay. Aynı ekranın özü çıktı. Demak, Tepada demonstrate ekranına basıp beringlar, ikki adam ekranı görünüp kaldı. Damlankini o'zi senglab o'tadikan. yana kimdir o'zini ekranini share qildi menimchadan. Ana aytmanglar, Ha, iltimos. ikki adam bo'lib qoldi. Demak, Qanday qaranglar. Damla rasmini doğrusunda Endi ana çıktı. bo'ldi. Yaxshi, qaranglar. Demak, bu sistemaning demak determinantini tuzib oldik va delta x1, delta x2 va delta x3larni hisobladik. Va natijada demak biza delta x1, x2, x3 ni topish uchun demak boyagi birinchi ushbu formuladan foydalandik. x1 deganimiz delta x1 bo'lingan delta, x2 deganimiz delta x2 bo'lingan delta va x3 deganimiz bizada nima keladi ekan? Delta x3 bo'lingan delta. Shundan foydalanib demak x1, x2 va x3larni topdik. Ana endi xulosa, agar delta, ya'ni demak sistemamizning determinanti 0 ga teng bo'lsa, birinchi holatda demak delta xlarimiz ham 0 ga teng bo'lsa, u holda sistema cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi. Ya'ni deltamiz ham 0 ga teng va delta xlarimiz ham hammasi 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, demak sistema cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi. Agar delta xilar 0 dan farqli bo'lsa, ya'ni deltamiz 0 ga teng, delta xilar 0 dan farqli bo'lib qolsa, u holda tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmas ekan. Ya'ni bizada deltamiz 0 ga teng bo'lib qolsa, sistema yechimga ega emas. Agar delta 0 ga teng va bular 0 dan farqli bo'lsa, demak sistema 0 dan farqli yagona yechimga ega bo'ladi ekan. Misol keltirilgan bu yerda. Demak, bu yerda ham qaranglar, sistemamizning asosiy determinantini tuzib olamiz. Demak, bu yerda 2 4 6 1 2 3 3 6 9. Determinantini hisoblaydigan bo'lsak, bu 0 ga teng. Ana endi delta x1 ni hisoblash uchun nima qilamiz dedik? Birinchi ustunning o'rniga, ya'ni bu yerda demak 2 4 6 ning o'rniga demak ozod hadni olib kelib qo'yamiz. 3 6 9 ni. Ya'ni demak bu yerda nima qildik? Birinchi bu bizada как buni endi demak b bilan belgilasak, shuni rangini o'zgartirib qo'ying. Demak buni biza b bilan belgilagan bo'lsak, demak bularni demak bu x1 bizada, x1 ning bu x2 niki, bu x3 lardan tuzilgan. Demak biza delta x1 deganda nima qilamiz ekan? x1 ning o'rniga b ni olib kelib qo'yamiz ekan. Demak bu bizada b, bu yerda demak x2, bu x3 bo'ladi ekan. Va determinantni hisoblaymiz, qarasak bu yana 0 ga teng. Chunki nima uchun 0 ga teng?
determinantning xossalarini o'tgandik, eslaringizda bo'lsa. Agar determinantda Damla ikkita nol bir yo'q xil, Kuveytda ne uchun nol chiqdi? axir ikkita bir xil satr Diskriminatsiya. bo'lsa yoki ikkita bir xil ustun bo'lsa ham nima edi bu? Nolga Nolga teng. teng Nol. edi. Ha. Nolga teng. Ha, Cheksiz. Sababi demak, biriktirilgan avval qarasanglar, birinchi ustun birinchi bilan ustun bilan uchinchi ustun. uchinchi ustun bir xil yoki bo'lmasa proporsional satrlar bo'lsa ham bu ham nolga teng edi. Proporsional satr degani qaranglar. Birinchi ustundan yoki uchinchi ustundan 3 ni chiqarib oladigan bo'lsak yoki 3 ga bo'lib oladigan bo'lsak, bu yerda nima qoladi? 1, 2, 3 qoladi. Bu degani determinantimizning uchala satr ham nima ekan aslida? Bir xil ekanda. Nol. Demak, ya'ni biz o'zi aytganmiz, determinant xossasida ikkita bir xil satr bo'lsa, bu nolga teng. Demak, bizda ikkita bir xil satr bor, shuning uchun nolga teng. Keyingisi, buni qarasak, demak bu bizda x1, bu bizda b, bu x3. Qarasak, demak bu b bilan x3imiz aynan bir-biriga teng, ya'ni ikkita bir xil ustun bo'lgani uchun bu ham yana nolga teng. Bu yerda demak bu bizda x1, bu bizda demak x2 va bu b. Qarasak, demak bu nima uchun nolga teng? Bu yerda ham demak bundan birni, bundan ikkini chiqarib oladigan bo'lsak, ya'ni umumiy satrdan yoki bu satrdan ikkini chiqarib yozadigan bo'lsak ham bu yerda nima? 2, 1, 3 qoladi. Ya'ni ikkita bir xil satr yoki ikkita bir xil ustun desak ham bo'ladi. Demak, determinantimizning qiymati nima ekan? Nolga teng bo'lib qoladi ekan. Demak, bu holda demak formuladan foydalanadigan bo'lsak, bizda nima bo'ladi? Deltamiz 0 bo'lgani uchun demak bu anoni x1, x2, x3 ni topa olmaymiz. Demak, bizda sistemamizda yechimimiz cheksizda. Cheksizda yechimga ega. Bularni endi o'chirib turamiz. Keyingi misol qaranglar. Yana demak asosiy determinantni tuzib oldik. 2, 4, 3. Demak 1, 2, 2, 3, 6 va 0. To'g'rimi? Chunki yo'q, 2 emas. Chunki bizda x3imizning o'rnida nima turibdi bu yerda? 0 turibdi-da. 0 ko'paytirib x3. x3imiz yo'q. Shuning uchun ham demak 0 yozib oldik bu yerga. Ana endi demak buning determinantini hisoblasak 0 ga teng. Nima uchun? Sababi ikkinchi satrdan 2 ni chiqarib yozadigan bo'lsak nima bo'ladi? 2, 1, 3 bo'lib qoladidan ikkita bir xil satr bo'lib qoladi va determinant qiymati 0 ga teng. Ana endi delta x1 ni hisoblaydigan bo'lsak, demak delta x1 deganimiz nima qilamiz dedik? Demak bu birinchi ustunning o'rniga ozod hadini, ya'ni 3, 5, 2 ni olib kelib yozamiz. Demak bu bizada x. Demak bu bizada x1, bu x2, bu x3 edi. Demak biz bu yerda buni ozod hadini demak ozod hadimiz endi b ni nabari yozib turamiz. Demak b ustunimiz bizda nimaga teng? Demak 3, 5, 2 ga teng. Demak yana shu yerda demak bu bizda bu bizda demak x1, bu x1 ham bo'ldi. x2, bu x3. Determinantimizni hisoblaymiz ekan, demak shu bilganimiz yo Sarius yo diagonallar usulidan foydalanib, uchburchaklar usulidan foydalanib ishlaydigan bo'lsak, demak bu -6 chiqadi ekan. Delta x2 deganimiz demak bu bizda x1, bu yerda demak b, bu yerda x3. Determinantimizni hisoblasak demak 9 chiqadi ekan. Keyingisi demak delta x3. Delta x3 deganimiz demak bu bizda x1, x2, bu yerda b. Va bu 1 chiqadi ekan. Ana endi boya biz aytib o'tdik, eslaringizda bo'lsa, agar demak sistemaning determinanti 0 ga teng va delta x lar 0 dan farqli bo'lsa, u holda sistema yechimga ega emas edi. Ya'ni bu degani demak bu bizda 0 ga bo'linib turibdi. Demak yana bu yerdan uni yozadigan bo'lsak, demak ya'ni x ni topishimiz kerak bo'lsa, demak x1 teng nima bo'ladi bizda? Delta x1 bo'lingan delta bo'lishi kerak edi. Va deltamiz bu yerda 0 bo'lgani uchun demak bu yerda nima bo'ladi ekan? Sistemamiz yechimga ega emas chiqadi ekan. Agar demak delta x1imiz ham ikkalasi ham 0 chiqsa, unda demak biz aytamiz ekan, nima deymiz ekan? Cheksizda yechim. Chunki mana bu yerda aytdik. Agar demak deltamiz 0 ga teng va delta xlar ham 0 ga teng bo'lsa, cheksiz ko'p yechimga ega. Agar demak delta 0 dan 0 ga teng va delta x lar 0 dan farqli bo'lsa, bu yechimga ega emas dedik. Buni demak o'chiraylik hozir. Ana endi keyingisi. Yaxshi qaranglar. Endi matritsa usuliga o'tishdan oldin demak bir misol ishlab ko'ramiz shu yerda. Demak qaranglar. Misol.
sistemani Kramer usulidan foydalanib yeching degan. Shu bu ishlab ko'rsatilgan. Shu yerdan endi bu 6u2 ishlab ko'ramiz. Bo'ladimi? Demak, Bo'ladi. 6u2 misol. I- az bo'ldi. Yaxshi. Demak, 1 2 3 ekan. Bu yoqqa qaytib turamiz. Yaxshi. Demak, misolimizni yozadigan bo'lsak, shuni teyindan yozib ketamiz. Demak, qaranglar. Bizada demak, birinchi x demak, x1 minus 2 x2 plus 3x3 teng 6. Keyingisi demek 2x1 minus 3x2 minus 4x3 teng 0. 3x1 minus 2x2 ay shu tengmi o'tiringlar. Plus 5x3 teng 6. Demek yana shu sistema berilgan va bu sistemani Kramer usulidan foydalanib yeching deyilgan sharti. Demek x1 minus 2x2 plus 3x3 teng 6, 2x1 minus 3x2 minus 4x3 teng 0, 3x1 minus 2x2 plus 5x3 teng 6. Demek ana shu sistemani Kramer usulidan foydalanib yechish kerak. Bu sistema demek şu eslaringizda bo'lsa o'tgan safar biz Gauss usulini yechgan vaqtimizda bir iqtisodiy masala bilan ishlagandik. Eslaringizda bormi? Demak, oyoq kiyim ishlab chiqarish fabrikasida 3 xil xom ashyodan foydalanib 3 xil mahsulot ishlab chiqariladi deb. Va shu ishlab chiqarish jarayonini demak biz sistemasini, ya'ni matematik modelini qurgandik. Bu ham aslida shunga o'xshagan biror bir iqtisodiy jarayon va shuni demak biz nima qilyapmiz? O'tgan safar Gauss usulida ishlagandik. Endi shuni nima qilamiz? Kramer usulidan foydalanib yechamiz. Shunga o'xshagan misol bu ham endi. Demak, birinchi nima qilamiz dedik? Delta asosiy determinantni hisoblab olamiz. Demak, deltani yozadigan bo'lsak, deltamiz. Demak, birinchi x1larning oldidagi koeffitsiyentlarni ustun qilib yozib olamiz. Demak, bu bizda 1 2 3. Demak, 1 2 3 minus 2 minus 3 minus 2. Demak, minus 2 minus 3 minus 2. Demek 3 minus 4 5. Demek 3 minus 4 5. Demek yechish uchun demek determinantni hisoblash uchun Sarius usuli yoki bo'lmasa uchburchak diagonallar usuli bor edi, to'g'rimi? Sarius usuli qanaqa edi bu? Demak, birinchi ikkita satrni pastga ko'chirib oladigan edik, to'g'rimi? Yoki bo'lmasa bu yoqqa ko'chirib yozsa ham bo'ladi, yan tarafiga. Qaysi biri? Bunday ishlaymiz. Pasa ko'chirib yozavering damlar. Demak, 1 minus 2 3. 2 3 Demek 2 minus minus 3 minus 4. 4. Ana endi demak asosiy diagonalni chizib oladigan bo'lsak, demak bular bizda plyusdan edi, to'g'rimi? Demak bu 1 minus 3 5, 2 minus 2 3 va 3 minus 2 minus 4. 4. Bular bizda nima bilan? Plyus bilan edi, to'g'rimi? Endi qo'shimcha diagonalni chizamiz. Bular minusdan edi. Demak 3 minus 3 3, 4 minus 2 1 va 5 minus 2 2. Demak hisoblab yozamiz. Birinchi demak qizil, ya'ni plyuslarni yozamiz. Demak bu to'g'ri ko'paytirib yozib ketaman, bo'ladimi? 1 ko'paytirilgan minus 3 5. Demak minus 15 plyus
Keyingisi 2 minus 2 3. 12, Demek 12. Minus minus 12. 12 to'g'rimi? Minus 12. Hı. Keyingisi plus demek 3 minus 2 4. Hı. Demek bu bizada 18. plus Minus 18. 24 bo'ladi, to'g'rimi? Demak 3 2 24. 6, 6 4 ko'paysa 24. Ha. Ya'ni ikkita minus plus bo'lib ketadi. Ana endi minusdan demak keyingisi 3 minus 3 3. Demak bu bizada minus 27. Keyingisi 4 Minus 2 1. 2. Demak minus demak ikkita minus plus bo'lib ketadigan 8. Keyingisi 5 minus 2 2. Demak bu bizada nima bo'ladi? Minus 20. 20. Demak, buni hisoblasak endi bizada. Bu yerda demak minus 15 minus 12 24. Demak bu bizada minusdan 3, to'g'rimi? Ya'ni bu yoq qismini hisoblaydigan bo'lsak, demak minus 15 minus 12 demak minus 27 plus 24 demak minus 3. Bu yoq tarafda hisoblaydigan bo'lsak, demak bu 27 plus 8 demak minus 19. Bu bilan qo'shadigan bo'lsak minus 39 mi? Ya'ni 20 minus 27 plus 8 degani bu minus 19. Minus 19 ga minus 20 ni qo'shadigan bo'lsak minus 39 9. va demak minusdan 42 chiqadi ekan. Ana endi delta x1 ni hisoblaymiz. Delta x1 Damlan üçün minusdan 42 bo'ldi. Ana 39dan minus 3'ünü almaymızmı? 2 minus 1 yerge. yo'q, bu minus-ku baribir. Minus 3 minus 39 bu. İkisi ham minus. Minus Ya'ni bo'lib masalan, ketdim damla. ha? 2 minus. Minus bo'lib ketdi. Yo'q, plus bo'lib ketadi. Minus 42 ku. Hmm. Minusdan demak ikkita minus kelgan vaqtida u baribir nima bo'ladi? İkisi ham minus minus. Demak bu ikkisini qo'shib minus qilib qo'yamiz. Yoki bo'lmasa masalan 3 ming so'm qarzlaringiz bor edi, yana 39 ming so'm qarz olsangiz nima bo'ladi? Aslida 42 ming so'm qarz bo'ladimi? Hmm. Ha. Bu qarz, baribir qarzdan siz hozir masalan bu minus, buni plus va ikkisini qo'shib bilmaysiz-ku. Masalan, bu ham qarz, bu ham qarz. Qarzga qarz qo'shildi degani qarzimiz oshdi degani. Yoki birisi bu plus bo'lganda nima bo'lar edi? Kamayar edi. Endi demak, qaranglar yaxshi. Demak, bu yoqqa qaytamiz. Delta x1 ga qaytamiz. Delta x1 ni qurish uchun nima qilamiz dedik? Birinchi ustunni nima qilamiz? Ozod qatni Narsamiz almashtiramiz. Demak, Alo, 6 xatir 0 olmasa 6 birinchi ustunga demak 6 0 6 0 6. Keyingi demak ikki ustunni o'zi yoziladi. Demek minusdan 2 Minusdan minus 3. 3. va Minus minus 2. 2. Keyingisi demek 3 minus 4 5. 3 minus 4 5. 5. 5. Demek yana determinantni hisoblaymiz. Hisoblash uchun nima qilamiz? Yana shu birinchi ikkita satrni ko'chirib yozamiz. Demek bu 6 minus 2 3. 3. Demek 0 minus 3 0 minus 3 minus 4. Va demek yana shu anadan asosiy diagonalni chizib olamiz. Demek asosiy diagonalimiz bizada 6 minus 3 6 3 5. 6 minus 3 5 0 minus 2 0 3 va minus 6 2 4. Demek qo'shimcha diagonalni chizadigan bo'lsak, bu bizada nima bo'ladi? 3 minus 3 6. 3 minus 3 6. Demek minus 4 minus 2 6 5 minus 2 0. 0. Hisoblasak qiymatini yozib ketamiz. 6 minus 3 5. Demek bu bizada minus 15 minus 6'ya ko'paytirsak 95, to'g'rimi? Minusdan 95. 95 bo'ladimi? Ha. Ulan 95 oldu. Yo'q. 90 bo'ladi ekan, uzr. Demak 3 ni 5 ga ko'paytirganimizda 15, 15 ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 90. 90. Keyingisi 0 minus 2 0. 3. Demak bu 0. 0. Keyingisi 6 minus 2 4. Demak 12. Demak ikkita minus plus bo'lib ketadigan 48, to'g'rimi? 6 ni 2 ga ko'paytirsak 12, 12 ni 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak 48. 48. Minus
Demek endi 3 minus 3 6. Demek bu bize de minus 54. Keyingisi 4 minus 2 6. Demek bu bize de minus hey. Shodlik Nereye yo'ldoshi. gitti? Burasılar Emir. Tek şey kaldı mı? Yok, Yakınlaştırıp verin yanınıza. demek shodlik yo'ldoshi ustiga deymi o'tirib Balans. bosgan. Demek necha dedik? Birinchi buni hisobladik. Demek bu minus 54, to'g'rimi? Ikkinchisi demek minus 4 minus 2 6. Demek bu bize de plus 8. 8 ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 48. 8. Plusdan, to'g'rimi? Chunki ikkisi bu ikkisi plus. Yani ikkita minus plus bo'lib ketadi. Keyingisi 0. 0. Demek bu yerde bize de plus 48, bu yerde minus 48, demek plus 54. 90 plus 54. Kaç oladı? 36. Sağ ol. Doğru mu? 36. Minustan. Hı. 36 oldu. Minustan. Minus 90 plus 54 voltdan. Yine bir yerde demek 48 bilen 48 kıskarıp ketadi. Çünkü bir yerde 48'imiz ham, demek bir yerde plus 48, bu yerde minus 48. İkisi ketdi. Minus 90 plus 54 kaldı. Bunu alıp aldık mı damla? Abi aldık okşulayın. Aa, 90 minus nereden 90 plus getiriyor? 54 oldu. Labey. Sen minus. İkisi yok, plustadır tuku damlalar. Qarang, ina bu minus ta'sir qilsa plus bo'ladimi bu ikkisi? Ikkita minus. Hava. Ya'ni minus 1 ni minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, qarang bu yerda yozib qo'yamiz. Ya'ni minus 1 ko'paytirilgan minus 1 degani bu 1 ni Bir beradi. bo'ladi. Ya'ni ikkita minus ko'paytirgan vaqtimizda nima bo'ladi? Plus bo'ladi. Minusni plusga, plusni minusga ko'paytirsak ham nima bo'ladi? Yana plus bo'ladi. Minus bo'ladi, uzr. Va plusni plusga ko'paytirsak plusni o'zi chiqadi. Biz bu yerda minusni minusga ko'paytirib turibmiz. Demak, plus. Minusni plusga ko'paytirsak yana minus keladi. Demak, bu yerda plus 48, bu yerda minus 48 hosil bo'ldi. Ikkisi qisqardi. Minus 90 plus 54. Demak, qo'shadigan bo'lsak minus 36. Demak, delta x2 keyingisi. Delta x2 deganimiz demak nima qilamiz? Ikkinchi ustunning o'rniga ozod qadni yozamiz. Demak, bu bizada 1, 2, 3 va ikkinchi ustunimizning o'rniga demak 6, 0, 6 ni yozib olamiz ekan. Keyingisi demak 3, minus 4, 5. 5. 5. Ana endi ana gapni to'xtatamiz. Endi demak yana hisoblashni boshlaymiz. Demak 1, 6, 3, 2, 0, minus 4. 2, 0, minus 4. Nol. Demak, Birinci satırım. birinchisi 0. 1, 0, 5, Nol. 0, 2, 6, 3 va 3, 6, 4. 18. Demek keyingisi 3, 0, 12. 0, 3 demek 4, 6, 1 minusdan demek 5, 6, 2. 36. Demek bu yerda qaranglar. Birinchisi 0, ikkinchisi 0. demek 6 yok. 2, 36. 6, 3 bu. Demek 36. 36. Keyingisi 3, 6, 3, minus 6. 4. 12. 9. Demek biz necha bo'ladi bizda? 12 ko'paytirilgan 6 bo'ladimi? 72. 12 ham bo'lib ketdi. Uzr. 12 72. 12 demek 60, 72 minusdan. Valla sel baraka sürüp verin de seni görsem mi doktor yani. Yo'q, menimcha o'zingiz sal sursangiz anlatadi, ko'rinadi. Sizni o'zingizda, menimcha telefoningizda. Demek Deymi keyingisi oturun minus. Demek bunu minusdan. Birincisi 0. İkincisi minus 4, 6, 1. Demek minusdan 24. Keyingisi 5, 6, 2. Demek plus 60 mı? Avan. Hava. 60.
Demek minus 36 plus 36 minus 72 demek minus 36. Ya bir yerde demek bu minus plus olup keterdi. Bir yerde minus geldi. Demek minus 36 plus 36 plus 24. Koşsak demek 60 doğru mu? İyi bir yerde Doğru. minus 60 bo'larkan nima chiqadi ekan bu 0 bo'ladi ekan bizada. Hı. Keyingisi delta x2. Nechun minus bo'lishi damlat tushunmay qoldim shu o'rinda. Qarang, demek bir yerde plus 36 doğru mu? Minus 72. Bundan bizden Minus nima chiqadi? Minus Minus 36 36. chiqadi. Ana endi bu yerda bu minusni ta'sir qildirsak, minus demek minus bilan minus ikkisi plus bo'lib ketadimi? Ya'ni bu minus ta'sir qilib turibdi. Qavsning oldida minus tursa, demak ichkariga minusni ta'sir qildiramiz. Bu degani minus bilan minus ikkisi plus bo'ladi, demak plus 24. Ayna bu plus adi, uzr. Evet, ayna bu minus 30. Kechirasizlar, men adashib ketibman. Demak, minus 36 plus 24 minus 60. 60. Ha, uzr, yana bu 0 chiqmaydi ekan. Men buni plus 36 chiqarib o'tiribman. Demak, shunda bizda qaranglar, necha bo'ladi? Demak, bu yerda 60, 60. 6, 12, 72 bo'ladimi? Minus 36 plus 24 bizda demak. Minus Bu yerda minus 12. demak 12 chiqadi. 36'dan Minus 12 Ava, plus 36. minus 60 bilan minus 72. Minus 72. Keyingisi demak delta x3. Demak delta x3 deganimiz demak 3-chi ustunning o'rniga nima qilamiz? Ozod qatnov kelib yozamiz. Demak bu bizada 1 2 3 minus 2 minus 3 Minus 2. demak minus 2 va 3-chi ustunning o'rniga ozod qat demak 6 6, 0, 6. 0 6. Va demak birinchi ikkita ustunni, ikkita satrni ko'chirib yozamiz. Demak bu bizada 1 minus 2 6. Keyingisi demak 2 minus 3 0. 0. Demak 1 minus 3 1 6. minus 3 2 minus 6. 2 6. 2. 2, 6. 3 minus 2 0. Va keyingi 6, 3. 6 minus 3 3 0 minus 2 1 6 minus 2 2. Demak hisoblasak buni. Birinchisi Minus demak 18. minus 18. Keyingisi demak minus 24. 24. Keyingisi 0. Plus 0. Minus demak buni hisoblaydigan bo'lsak 6 minus 3 3 demak bu 54 minusdan. Keyingisi Keyingisi 0. 0. 0. Keyingisi demak bu minus. demak 24. Minus. Demek minus 24 bu yerda plus 24 ikkalasi ketadi, to'g'rimi? Minus 18 Ava. plus 54. 36 bo'ladimi? Ayıramiz mı? Hı. Ha. Ayıramiz 2. Hayır. Minus 18 yok. Yine bu minus bilan minus plus bo'ldi, 54 bo'lib qoldi. Shunda demak 36 6. 6. chiqadi. Yine şu minus 42 deganimiz bizda to'g'ri chiqdimi? Bir qator tekshiraylik shuni. Demak bu bizda 1 minus 3 5 minus 15, 2 minus 2 3 demek bu 4 minus 12. Bu yerda plus 24. Demak prosta kasr soni chiqqanini hozir bizda endi kasr bo'lib qoladi ekanda. Yana bular hamma sanoat karali. Minus 2'den minus 72 çıktı o. İlk birden 36 çıktı ku. 36dan endi bu yerda 42 bo'lganini hozir bo'lgan vaqtimizda kasr chiqib qoladi-ku. Shuning uchun. 78 oldi va 42 ni. 3 minus 3 demek 3 to'g'rimi? Bu demek bizda 27 bu plus 8 va bu yerda 20 minus 20. Demek bundan bizda
minus demek 27 plus 24 minus 3 27. Ha, qaranglar shu yerda axir bunda biz xato qilibmiz. Endi bu plus bo'lib ketadi ekan bu. 27 Ava. plus 8 degani 27 ga 8 ni qo'shadigan bo'lsa minus 19, to'g'rimi? Shu domla hovuzdan chiqqanda plus bo'ladi-ku shu. Ha, shu plus bor ekan, demak minus 19 plus 20. Demak bu minus 39, bu oldindagi minus bilan ikkisi nima bo'lib ketadi? Plus. Plus Plus bo'ladi. bo'ladi. Minus 3 plus 39 degani endi bizda nima chiqadi? 36. 36. Demak bu 36. Ha, 3dan bir xil chiqishi kerak edi axir. Yo'q, bir xil chiqishi shart emas. Prosta hozir nima deydi? Bu kasr bular har biri bir-biriga sal o'xshashroq chiqdi. Bu yerda ham shunga o'xshashroq narsa chiqishi kerak emasmi? Kasr bo'lmasa kerak deb o'ylab qoldim. Shuning uchun yana bu yerda xato qilgan ekanmiz. Ana endi nima qilamiz? Demak, delta x larni hisoblashni boshlaymiz. Yani x1 degani nima edi bizda? x1 degani bu delta x1 Delta bo'lingan Delta. delta edi. Demak, delta x1'imiz Minus bizdan 36. chiqdi. 36. 36. Minus Minus 36 Minus yo'q. bo'lingan. Bormi? Bor Demak, birinchi. deltamiz ham 36 chiqdi. Hmm. Shunda bu bizda minus 1. Bir. x2 deganimiz x2'miz, demak bu bizda delta x2 bo'lingan delta. Delta. Delta x2'miz bizdan necha chiqdi? Minus 72. Minus 72 chiqdi. Mana shuni to'g'rilab qo'yalım. Minus 72. Demak, minus 72 bo'lingan deltamiz bizda 36 edi. Bunda demak bu bizda minus Minus 2. 2 bo'ladi ekan. Demak, delta x3 deganimiz bu bizda bo'ladi delta x3 bo'lingan delta. Demak, delta x3'imiz bizda 36 va deltamiz 36. 36. Bir bo'lar Demak, ekan. bu ham teng bo'ladi ekan 1. Böyle. Va demak, sistemamizning yechimi minus 1, minus 2 va 1 ekan. Haqiqatan demak shu minus 1, minus 2, 1 ni sistemaga olib kelib qo'yib tekshirib ko'radigan bo'lsak, sistemani nima qiladi? Uchala tenglamasini ham qanoatlantiradi. Savollar bormi? Tushunmagan joylaringiz bo'lsa so'ranglar. Bo'lmasa demak keyingisini o'tamiz. Kimda savol bor? Savol bo'lmasa davom qildiramiz. Turib turing, damla o'tirmang turing. Skype aytib berali. Videosini tashlab qo'yadilar-ku baribir. Buni faylni. Bundan ko'rib olasiz, bo'lmasa rasmga tushirib olsangiz ham bo'ladi keyin. Bo'ladimi? Demak, endi yaxshi. Demak, bu Kramer usulida ishlash tushunarli axir. Hozir keyinroq yana teskari matritsani ham o'tamiz. Undan keyin yana bir ikki misol ishlab ko'ramiz, vaqtimiz qolsa, xudo xohlasa. Endi demak, bu Kramerdan keyin bizda matritsalar usuli. Matritsalar usulida ham demak bizda shu biza oldin o'rgangan matritsalar ustida bajargan amallar, ya'ni biza nima qildik? Matritsalarni ko'paytirishni, matritsalarni qo'shishni, keyin demak matritsaning teskarisini topishni o'rgandik, to'g'rimi? Demak, bu yerda ana shu amallardan foydalanamiz ekan. Oldin o'rgangan narsalarimizdan foydalanib, endi demak tenglamalar sistemasini yechishga shu matritsalarni tatbiq qilamiz. Ovoz o'tgan qoldi damlar. Ovoz Ketdi. yo'q, ovoz eshitilib turibmi? Havo. Bo'ldi, eshitib turgan bo'lsa. Demak, qaranglar, nima qilamiz? Sistemamizning asosiy matritsasini tuzib olamiz. Ya'ni noma'lumlar oldida turgan koeffitsiyentlardan quyidagi A matritsani tuzamiz va buni demak A bilan belgiladik. X noma'lumlarning har birini demak x1, x2, xnlar orqali belgiladik va buni ham X matritsasi deb belgilab oldik. Va bu tengligimizning demak biza o'ng tarafida turgan noma'lum koeffitsiyentlarimizni demak bu B matritsasi orqali belgilab oladigan bo'lsak, sistemamiz ushbu ko'rinishga kelib qoladi. Demak, bu endi bizda nima bo'ldi? Matritsaviy tenglama bo'lib qoldi. Tenglamamizni matritsalar orqali yozdik. Ana endi qaranglar. Bu yerda
to'g'ri bu yoqqa o'tib ketamiz. Bu yoqqa daskamizga qaytamizdan endi hozir daskamizga qaytib turib, demak shu narsani boshdan qilib olsak. Nima qildik o'zi bu yerda? Matris oldin demak yana shu qaranglar, shu balandda yozgan sistemamiz bor-ku, bu sistemamiz ishladik Kramer bilan, to'g'rimi? Yana shuni olamiz va shuni ishlab chiqamiz. Bo'ladimi? Yana shu 2x plus x teng 3, x1 plus minus x2 teng 0 degan sistemamiz. Demak, qaranglar. Matritsa usulida ishlashni ko'rib chiqmoqchimiz. Demak, 2 ekran ko'rindimi doska? Ha, ko'rindi. Hava ko'rinib turibdi. Yaxshi, demak, qaranglar. 2x1 plus minus edi bizda. Minus x plus x2 teng 3 va x1 minus x2 teng 0, to'g'rimi? Demak, biz matritsa usulida yechish uchun nima qildik? Hozir nazariyada aytgan qismimiz. Demak, biz buning uchun sistemamizning asosiy matritsasini tuzib oldik. Ya'ni nomallar oldidagi turgan koeffitsiyentlardan demak bu 2, 1, 1, minus 1. Buni biz nima dedik? A matritsa deb. Hey. Shu iltimos vaqt bermasangizlar. Demak, buni nima bilan belgilab oldik biz? Buni A matritsasi deb belgilab oldik. Demak, buni A bilan belgilaymiz. A. Va x1, x2 larni ham bu x matritsasi deb belgilab turibmiz. Demak, buni x1, x2. Demak, bu bizda x matritsamizda nechta satr, nechta ustun bor? Bitta satr, bitta ikkita ustun. Yo'q. Bitta Ikkita satr, ustun. bitta ustun. Ya'ni birinchi satr, ikkinchi satr, bu birinchi ustun. Va ozod hadimizni b bilan belgiladik va bumuz bizda demak 3 0. Bu ham bizda nima? Ikkita satr, bitta ustunlik matritsa. Va shu ko'rinishda yozadigan bo'lsak, sistemamizni nima qildik biz? Ax teng b ko'rinishida yozib oldik. Ya'ni matritsa tenglamalar sistemasini demak biz quyidagi ko'rinishdagi oddiy tenglamaga olib keldik. Buni biz demak oldin ham maktab kursida eslaringizda bo'lsa ishlagansizlar. Masalan, 2x teng 4 degan masalan sistemani. To'g'rimi? Qaranglar, a o'rnida 2, b o'rnida 2 turibdi. Lekin endi bizani holat avval bu son turibdi-da, endi son qilib ishlaganmiz buni. Buni ishlash uchun nima qilganmiz? Tenglikni ikkala tarafini ham nima qilganmiz? X ni oldinda turgan sonning teskarisiga bo'lgan, ko'paytirganmiz. Ya'ni 2 ning teskarisi nimaga teng? 2 ga teskari bo'lgan son. 2 ga teskari. 1mi? Minus 2mi? Yo'q, teskari son deganda, demak, sonni shu songa teskarisiga ko'paytirganimizda 1 chiqishi kerak. Bu degani 1 taqsim 2. 1 taqsim 2 deganidan, demak 2 yoki bo'lmasa bu 1 taqsim 2 ga teng. Ya'ni 2 ning minus birinchisi bu ham 1 taqsim 2. Ya'ni 2 ni 1 taqsim 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, nima bo'ladi bu bizda? Bu 2 ning minus birinchi daraja. 1 bo'ladi. Demak, tenglikning ikkala tarafini nima qilamiz? 1 taqsim 2 ga yoki bo'lmasa 2 ning minus birinchisiga nima qilamiz? Ko'paytiramiz. 2 ning minus birinchisi ko'paytirilgan 2 x teng 2 ning minus birinchisi ko'paytirilgan 4. Va 2 ning minus birinchisi bilan 2 ni ko'paytiradigan bo'lsak, bu 1 ga teng, to'g'rimi? Buni aniq qilib yozib oladigan bo'lsak, demak 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 2 x teng 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 4. Va bular qisqaradi bu yerda. Demak, bundan bizda nima kelib chiqadi? X teng 2 ga kelib chiqadi. To'g'rimi? 2. Bu yerda 2 qoladi. Ana endi bu yerdan xuddi shu narsani qilamiz. Demak, A matrisaning teskarisiga ko'paytiramiz tenglikning ikkala tarafini. Demak, A ning matrisaning teskarisidan tushunchani biz o'tganmiz. Eslaringizda bo'lsa, matrisaning teskarisini topishni o'rgangandik. Demak, A ning teskarisi bizda A-1 bilan belgilaganmiz. Demak, A ning minus birinchisi teskari matrisa ko'paytirilgan A ko'paytirilgan x teng A ning minus birinchisi ko'paytirilgan B.
Va A'ni A minus 1 ni A'ga ko'paytiradigan bo'lsak, bu bizada birlik matritsani beradi va Y bo'ladi. Uni yozmasak ham bo'ladi. Demak, shunda bizada qoladi ekan x teng A'ning minus birinchisi ko'paytirilgan B bo'lib qoladi. Demak, bu bizada qaranglar, sistemaning yechimini topishimiz uchun nimani topishimiz kerak ekan? Teskari matritsani topishimiz kerak ekan. Ana endi aslida o'zi qaranglar, bu holatdan bu ishlatib qaytib o'tamiz. Biz matrisalarni ko'paytirishni bilamiz, to'g'rimi? Ya'ni demak, qaranglar, 2 1 1 minus 1 ko'paytirilgan x1 x2 teng demak 3 No. 0. Ana shuni yo'q qoldi. Demak, bu ikki matritsani bir-biriga ko'paytirsak nima bo'ladi? Matrisaga ko'paytirganimizda, demak, satrni ustunga ko'paytiramiz, to'g'rimi? Bu degani 2 ko'paytirilgan x1 plus 1 ko'paytirilgan x2. Demak, 2 ko'paytirilgan x1 plus x2. Keyingisi, ikkinchi satrni birinchi ustunga ko'paytiramiz. Demak, x1 1 ko'paytirilgan x1 plus minus 1 ko'paytirilgan x2. Demak, bu bizada bo'ladi x1 minus x2. Va bu ham teng bizada 3 0. Va biza matrisalarni tengligi, teng matrisalar deb aytamiz, qachonki har bir elementi ikki matrisaning bir-biriga teng bo'lsa. Ya'ni bu birinchi matrisamizning birinchi elementi ikkinchi matrisaning birinchi elementiga, ikkinchi elementimiz ikkinchi elementga teng bo'lsa, ya'ni bundan kelib chiqib yozib bilamiz nimani? Ushbu sistemani. Demak, 2x1 plus x2 teng bo'lishi kerak 3 ga. Chunki bizada tenglik bajarilib turibdi. Matrisalarni teng deb turibmiz va matrisalarni teng matrisaning ta'rifiga ko'ra bu ikki matrisa bir-biriga teng bo'lishi uchun har bir elementi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Demak, bunga x1 minus x2 miz 0 ga teng bo'lishi kerak. Teng 0. Va shundan nima keldi bizada? Biza yozgan ushbu sistema kelib chiqadi ekan. Ana endi qaranglar, matrisani teskarisini topishni ishlagandik sizlar bilan, eslaringizda bo'lsa. Buning uchun teskarisini qanaqa qilib topganmiz? Matrisani teskarisini esda bormi? Mayli, demak, matrisani teskarisini topish uchun demak biza matrisani teskarisini formulasi bor edi, eslaringizda bo'lsa. Demak, A ning minus birinchisi teng 1 taqsim determinant ko'paytirilgan, demak, A11 A21 2 1 2 2 1 1 neydi? 2 Ya'ni algebrik to'ldiruvchilar bilan yozilgan, almashtirilgan har bir elementi algebrik to'ldiruvchilar bilan almashtirilgan matrisaning teng edi bizada, transponentlanganiga. Bu yerda demak, endi qaranglar, A ning minus 1 ni topish uchun nima qilamiz? A11 ni hisoblaymiz. A11 nimaga teng bizada? Demak, A11 degani bizada teng minus, demak, birinchi umuman olganda formula qilib yozsak, boshqa buni AIG nimaga teng? AIG degani bu teng. Demak, bu bizada minus 1 ning I plus J'inchi darajasi MIG ga teng edi. Va bu yerda MIG degani matrisamizdagi va i'inchi satr va j'inchi ustunni o'chirishdan keyingi qolgan matrisaning minori edi. Demak, A11 shunda nima bo'ladi bizada? A11 degani teng bo'ladi ekan minus 1 ning 1 plus birinchi darajasi, chunki yana 1 1 IJ bo'lganda minus 1 ning I plus j'inchi darajasi edi. Demak, 1 1 bo'lgani uchun minus 1 ning 1 plus birinchi darajasi ko'paytirilgan. Demak, ushbu anomimizda matrisamizning minorida, demak, birinchi satr va birinchi ustunni o'chirishdan keyin qolgan qismi, demak, bizada bu 2 1 1 minus 1. Birinchi satr birinchi ustunni o'chirsak, minus 1 qoladimi? Minus 1 qoldi, to'g'rimi? Shunda demak, minus 1 ning ikkinchi darajasi 1 ga teng va bu minus 1 ning determinanti bu minus 1 ga teng bo'ladi. Keyingisi A 1 2 minus 1 ning 1 plus ikkinchi darajasi va demak 2 1 1 minus 1. Bunda demak, qaranglar, ikkinchi satr va birinchi ustunni o'chiramiz. Ikkinchi satr birinchi satr ikkinchi ustun, uzr. Birinchi satr ikkinchi ustun. Bu bizda nimaga teng? Qaranglar, minus 1 ning 1 plus ikkinchi darajasi, demak, minus 1 ning 3-chi darajasi minus 1 ga teng
minus 1 ko'paytirilgan 1 bu ham bizda nimaga teng bo'ladi? Minus 1 ga teng bo'ladi. A 2 1. Plus 1'ga shu domla. Yo'q, qaranglar 1, to'g'rimi? Bu yerda minus 1 bor. Minus 1 ni 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bu minus 1 ga teng. Demak, minus 1 ning 2 plus 1 darajasi. Demak, 2 1 1 minus 1. Demak, bu bizda ikkinchi satr, birinchi ustun. Bu 1 ga teng va yana bu yerdagi minus 1 bilan minus 1 ga teng bo'lib qoladi ekan. Keyingisi A2 2. Minus 1 ning 2 plus 2 darajasi. Demak, 2 1 1 minus 1. İkinci satır, ikkinchi ustunni o'chirsak 2 qoladi. Demak, minus 1 ning 4 darajasi 1 ga teng. Bu minus 2. 2 ni o'zi chiqadi ekan. Shunda demak qaranglar. Determinantni hisoblayapmiz biz. Oldinda determinantni yozishimiz kerak, uzr. Demak, yana bu yerda deltani a ni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, bu nimaga teng bizda? 2 1 1 minus 1. Determinanti demak bu 2 ko'paytirilgan minus 1 minus 1 ko'paytirilgan 1. Bu ham nima bo'ladi? Minus 3 chiqqan deb bizda, to'g'rimi? Minus 3. Minus 2 minus 1 minus 3. Demak, endi qaranglar, a minus 1 ni yozadigan bo'lsak, demak a minus 1 nimaga teng? 1 taqsim determinantimiz demak bu 1 taqsim minus 3. A1 1 deganimiz. A1 1imiz demak bizda necha chiqdi? Minus 1. Keyingisi A1 2 deganimiz demak minus 1 va A1 2 1 deganimiz minus 1. A2 2imiz 2 chiqdi. Ana biz nimani topdik? Matritsamizning teskarisini topdik. Endi bizga qaranglar. Boya nima dedik? X ni topish uchun A ni minus 1-sini, ya'ni A ning teskarisini b ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, yozamiz endi x teng A ning minus 1 ko'paytirilgan b. A ning minus 1-ni biz topdik. Demak, bu 1 taqsim minus 3 minus 1 minus 1 minus 1 2. Buni b ga ko'paytiramiz. B bizda nimaga teng? 3 0. Chunki b ni shunaqa belgiladik, to'g'rimi? B deganimiz 3 0 edi. Ko'paytirsak ikkisini son turaveradi oldinda. Demak, 1 taqsim 3. Ikki matritsani bir-biriga ko'paytiramiz. Demak, bu 2 ga 2, bu 2 ga 1. To'g'rimi? Ya'ni o'lchami, demak, A matrisaning o'lchami bizda A matritsamizning A-1 ning o'lchami aniqrog'i 2 ga 2 va B matritsamizning o'lchami 2 ga 1. Natijada shunday demak S matrisa chiqadi va bu S matritsamizning o'lchami 2 ga 1. Ikkita satr bitta ustun chiqadi. Demak, ikkita satr bitta ustun chiqadigan matrisani yozishni boshlaymiz. Ikkita satr bitta ustun bo'ladi ekan. Demak, birinchi satrni ustunga ko'paytiramiz. Minus 3, demak, minus 1 ko'paytirilgan 3 plus minus 1 ko'paytirilgan 0. Minus 3 bo'ladi. To'g'rimi? Keyingisi, ikkinchi satr birinchi ustun. Demak, minus 1 ni 3 ga ko'paytirsak minus 3, 2 ni 0 ga ko'paytirsak 0. Yana minus 3. Ana endi minus 1 taqsim 3 ni ko'paytiramiz ushbu matrisaga. Demak, matrisani songa ko'paytirish qoidasiga ko'ra har bir elementni nima qiladigan edik? Shu songa ko'paytirishimiz kerak. Demak, minus 1 taqsim 3 ni matrisaning har bir elementiga ko'paytirsak, minus 1 taqsim 3 ko'paytirilgan minus 3 nimaga teng bo'ladi? 1 ga. Minus 1 taqsim 3 ko'paytirilgan minus 3 yana 1 ga teng. Bu degani, demak, bu x matritsa edi bizda, to'g'rimi? X edi. Ya'ni x'imizning demak bu x matrisamizning birinchi elementi x1, ikkinchisi x2 edi. Demak, bizda sistemamizning yechimi nima bo'ladi ekan? 1 1 bo'ladi. x1 ning o'rniga 1, x2 ning o'rniga yana 1 qo'ysak, sistemamizni nima qilamiz ekan? Yechimini topgan bo'lamiz ekan. Demak, biz teskari matrica usulida yechishimiz uchun nima qilishimiz kerak ekan? Sistemaning bo'ldi. Asosiy matritsasini tuzamiz va teskari matritsasini topib, shuni ozod qolga ko'paytiradigan bo'lsak, yechim kelib chiqadi ekan. Bu usul eng optimal, eng sodda usul hisoblanadi. Sababi demak, kompyuterlar hisoblashlar hammasi shu demak matrisaviy usulda hisoblaydi. Eng yaxshi usul hisoblaymiz buni. Demak, endi
anamizga prezentatsiyamizga qaytib turadigan bo'lsak, savollar bormi bu yerda? Savollar bo'lsa so'ranglar, tushunmagan joylarimiz. Kimda savol bor? Tushundik. Ha? Tushundik. Bo'ldi. Demak, unda hmm, bu yoqqa qaytamiz. Misol qaranglar. 3-tartib uchun ishlab ko'rsatibdi. Demak, bu yerda sistemaning asosiy matritsasini yozib oldik. 2 1 3 2 minus 1 1 minus 3 1 1. Va demak, x matritsamiz x1 x2 x3 ga va b matritsamiz 5 0 2 ga teng dedik. Ana endi birinchi qiladigan ishimiz nima qilamiz? Determinantini hisoblab olamiz. Determinantini hisoblaydigan bo'lsak, demak bu yerda minus 12 chiqibdi. 0 dan farqli. Demak, teskarisini topish mumkin. Endi teskarisini topamiz. Teskarisini topish uchun nima qilamiz dedik? Algebrik to'ldiruvchilardan almashtirib chiqamiz. Ya'ni shu yerda demak 3-tartibli matrisaning teskarisi bizda qanaqa bo'ladigan edi? Eslaringizda bo'lsa, demak bu bizda teng edi. Hozir. Demak, bu bizda minus demak buni o'zini yozib ketamiz. 3-tartib uchun demak bu 1 taqsim demak determinant va bu yerda bo'lishi demak bu bizda a1 1 demak a1 2 a1 3 keyingisi 2 1 2 2 bu yerda 2 3 mana bu uzr test yani transponderlab yozish kerak edi. Shuni yaxshilab yozib turaylik. Demak a 3 1 3 2 3 3 ning transponderlangani. Ya'ni transponderlash degan nima edi? Satrlarni ustun qo'yib yozish. Ya'ni a1 1 1 2 1 3 bu yoqda yoziladi. Mana e'tibor bersangizda, demak a1 1 ni hisoblagan, demak bu determinantimizda demak birinchi satr birinchi ustunni o'chirishdan keyingi qolgani qismi. Matritsamizda deymiz. Mana matritsamizda demak ushbu matritsada birinchi satr birinchi ustunni o'chirsak, demak bu minus 1 1 1 1 qoladi. Demak yana a1 1 degani minus 1 1 1 1. Determinantni hisoblaymiz, bir son chiqadi. Keyingisi a1 2 degani birinchi satrni o'chirdik, ikkinchi ustunni o'chiramiz. Demak 1 1 3 1. Demak a1 2 degani bizda birinchi satr 1 1 3 1. Oldinda demak buning ishorasi bor bizda har birida. Demak keyingisi 2 1 ikkinchi satr birinchi ustun. Ikkinchi satrni birinchi ustunni o'chirsak 2 minus 3 1 1. Demak 2 birimizni 2 minus 3 1 1. Oldinda demak minus 1 ning 2 plus birinchi darajasi bo'lgani uchun bu yerda minus keldi. Ya'ni ana shu ikki sonni qo'shganimizda toq son bo'ladigan bo'lsa minus, juft son bo'lsa plus bilan yozib ketaveramiz buni. Demak shu a'larni, ya'ni algebrik to'ldiruvchilarni hammasini hisoblab oldik va ularni quyidagi ko'rinishda hisob yozib oladigan bo'lsak, bu bizda nimani berar ekan? Teskari matritsani berar ekan. Hozir biz bu yerda umumiy formula yozdik. Bu transponderlab yozib qo'yadigan bo'lsak, demak a1 1imiz minus 2 ga, 1 2imiz nechaga teng? 2 ga teng. To'g'rimi? Bu yoqqa yozildi. Bu demak bizda satrni nima qilib turibmiz? Ustun ko'rinishida transponderlab yozib turibmiz. a1 3imiz demak bizda 4 ga teng va bu 4 bu yoqda yozilgan. Sababi satrni nima qilib turibmiz? Ustun qilib yozishimiz kerak. Teskarisini yozish uchun. Ana shu ko'rinishda demak teskari matritsani hisoblab oldik va teskari matritsani hisoblab olganimizdan keyin endi ikki matritsani bir-birini ko'paytiramiz. Ya'ni a ning minus birini nimaga? B matrisaga ko'paytiramiz. A minus 1 ko'paytirilgan B. Demak birinchi satrni birinchi ustunga ko'paytiramiz. Bir son chiqadi yana. Minus 2 5 minus 5 0 minus 1 2. Bu degani minus 10 minus 2. Keyingisi 2 5 11 0 minus 5 2. Bu ikkinchi satr. Va uchinchi elementimiz 4 5 4 0 minus 4 2. Demak qo'shib yozib qo'yadigan bo'lsak minus 2 0 12. Va buni ham demak minus 1 taqsim 12 ga ko'paytirsak 1 0 minus 1 chiqar ekan. Demak berilgan matris sistemamizning yechimi 1 0 minus 1. Savollar bormi bu ishlanish bo'yicha?
Tushunmagan joylariniz bo'lsa so'ranglar. Savollar yo'qmi? Yo'q. Bo'pti, demak savollar bo'lmasa keyingi. Endi demak bu yerda misol ishlashni ko'rsatgan. Demak misol o'zlarimiz bir misol ishlab ko'rsak bo'ladimi? Demak, kelinglar misol ishlab ko'ramiz. Oldindan to'xtanglar, bu yerda misolni qarab olaylik. Demak, 6-2 ni ishladik. Bu Kramer usuli edi. Demak, 6-4 ni qaranglar. Chiziqli algebra tenglar sistemasini teskari matrica usuli bilan yeching degan. Quyidagi misolni ishlaymiz. Bo'ladimi? Ekran ko'rinib turibmi? 6-4 ni. O'zi 6-4 ni ishlab ko'rsatgan ekan. Kelinglar 6-5 ni ishlaymiz. Bo'ladimi? Ekran ko'rinib turibmi? 6-5 ni ishlaymiz. Demak, quyidagi tenglamlar sistemasini teskari matrica usuli bilan yeching. 6-5 ni yozishni boshlaymiz. Yaxshi, demak 3x1 demak 3x1 minus x2 demak x3'imiz 0 ga teng ekan. Plus 0x3 deb yozib turaman bir marta, bo'ladimi? Tushunarli bo'lishi uchun. x3 teng 5. Minusdan 2x1 plus x2 plus x3 teng 0. 2x1 minus x2 plus 4x3 teng 15. Demak, birinchi qiladigan ishimiz sistemaning asosiy matritsasini yoki bo'lmasa sistemani matrisaviy ko'rinishga o'tkazib olamiz. Demak, A matritsamiz bizada 3 minus 2 2 Minus 2. Ha, 2. minus 1 1 minus 1 0 1 4 0 1 4. X matritsamiz bo'lsa, bu demak bizada x1, x2 va x3 ga teng. B matritsamiz 5 0 15. Ana endi demak birinchi qiladigan ishimiz determinantni hisoblab olamiz. Demak, A ning determinantini hisoblasak. Demak, 3 minus 1 0 minus 2 1 1 demak 2 minus 1 4. 4. Demak, birinchi ikkita satrni ko'chirib yozamiz. 3 minus 1 0 minus 2 1 1. Demak, determinantni hisoblasak. 4 emasmi? Tamam. Qaysi? Oxirgi Minus 2 1 1. Birinchi va ikkinchi satrlarni ko'chirib yozdik-ku. Demak, 3 1 4 minus 2 1 0 va 2 minus 1 1. Qo'shimcha diagonal demak 2 1 0 1 minus 1 3 4 minus 1 2. Demak, hisoblasak birinchi 12, keyingisi 0, keyingisi minus 2. Minus demak 0 minus 3 minus demak ikkita minus plus bo'lib ketadidan demak plus 8. Demak minus 3 plus 8imiz demak plus 5, bu minus bilan demak minus 5 bo'ldi. 12 minus 2 10, 10 minus 5 demak 5 chiqami? Damla bir mum. Aha.
gapingiz bo'ldim. Shu narsani ko'paytirganlaringizni bu narsani tushunmayapmandan, ma'zalablarga qarab o'tiribmandan gapingiz bo'lmaydi. Qaranglar. 3, 1, 4'ni ko'paytiramiz. 3, 1, 4'ni ko'paytsak 12. To'g'rimi? 12 Ya'ni bo'ldi. bu qizil chiziq bilan chizib chiqqanlarimiz ko'paytirilgani. Bular plyus bilan olamiz. Minus deymizdan ikkinchi qavusda yashil bilan chizgan 3 dona sonimiz bor-ku, yashil chiziqlardan tengda turgan. Bular uchisini Devam. ko'paytiramiz va qo'shib chiqib birinchi bu 3 haddan ayiramiz. Demak, 3, 1, 4, 12, minus 2, minus 1, 0. 0 ni beradi. Demak, keyingisi 2, minus 1, 1. Demak, bu minus 2 ni beradi. Minus dedikdan endi bu yashillarni boshladik demak. 0, 1, 2 bu 0. Keyingisi 1, minus 3, minus 1, 3, minus 3 ni beradi. 4, minus 1, minus 2. Demak, minus 2, minus 1 deganimiz plus 2 ni beradi. Plus 2 ni 4 ga ko'paytsak 8. Va endi bu yig'indini hisoblasak, demak 12, demak bu qismida bizda chiqadi 10 va bu qismida 5 chiqadi. 5 chiqadi. 10 minus 5, 5 bo'ldi. Ana endi demak algebrik to'ldiruvchidan hisoblashni boshlaymiz. Ya'ni A11 degani nimaga teng bizda? Demak A11 bu teng bizda. Qaranglar, to'g'ri yozib ketaveraman, bo'ladimi? Aslida bularni yana aytganimizdek AIJ deganimizda bizda AIJ nimaga teng edi? Bu minus 1 ning I plus J darajasi MIJ edi. Demak, minus 1 ning I plus J darajasi, demak har doim minus 1 ning darajasini hisoblab yurishimiz kerak. Va bu daraja agar juft bo'lsa 1 ga, toq bo'lsa minus 1 ga teng. Shuning uchun bu yerdan boshlaymiz. A11 nimaga teng? A11 degani 1 ga 1 ni qo'shsak juft son, demak juft son, minus 1 ning juft darajasi 1 ga teng. To'g'ri, M11 ni yozib ketaveramiz. M11 degani birinchi satr va birinchi ustunni o'chiramiz. Birinchi satr, birinchi ustunni o'chirsak 1, 1, minus 1, 4 qoladimi? 1, 1, minus 1, 4. Minus 1, 4. Determinantini hisoblasak 4, to'g'rimi? 1 ko'paytirilgan 4 minusdan 1 ko'paytirilgan minus 1. Va bu ham nimaga teng bo'ladi? 4 plus 1 bo'ladidan, demak bu 5 ga. Keyingisi A1 2 degani. Bu birinchi satr, ikkinchi ustun, bu minus, ya'ni minus 1 ning 3 darajasi 1 plus 2 3 bo'ladidan, demak minusga teng. Demak A1 2 degani, M1 2 degani birinchi satr va ikkinchi ustunni o'chiramiz. Birinchi satrni va ikkinchi ustunni o'chirsak minus 2 1 2 4. Minus 2 1 2 4. Ya'ni minus 2 1 2 4. Determinantini hisoblasak to'g'ri yozib ketaman, demak minus 8 minus 2 minus 10. Keyingisi A1 3. Minus demak, minus bo'lmaydi, plus, ya'ni 1 ning 4 darajasi o'zi bor. Demak, birinchi satr, uchinchi ustun. Minus 2 1 2 minus 1. Minus 2 1 2 minus 1. Demak, minus 2 ni minus 1 ga ko'paytirsak 2, minus 2 bilan bu 0 bo'ladi ekan. Keyingisi demak A 2 1. 2 1 deganimiz demak minus bilan keladi. 2 ga 1 ni qo'shsak 3. Demak, ikkinchi satr, birinchi ustunni o'chiramiz. Ikkinchi satrni va birinchi ustunni o'chiramiz. Ikkinchi satr, birinchi ustun. Minus 1 0, minus 1 4. Demak, minus 4 bu 0, oldindagi minus bilan 4 ni beradi. A 2 2. Demak, 2 ning 4 darajasi 1. Shuning uchun demak 2 ning 4 ham bo'ldi. Minus 1 ning 4 darajasi 1. Ikkinchi satr va ikkinchi ustunni o'chiramiz. 3 0 2 4. Demak, 12 minus 0. 12 ni o'zi chiqadi ekan. A 3 2. Uzr. 2 3. Demak, minus 1 ning 5 darajasi minus. Ikkinchi satr va uchinchi ustunni o'chirsak 3 minus 1 2 minus 1. Demak, 3 ko'paytirilgan minus 1 minus 3 minus minus 2. 3
Demek minus 2 bo'ladigan bo'lsa, shunda 1 bo'ladimi? Minus 1 bo'ladi ekan. Oldindagi minus bilan ham plyus bo'lib ketadi ekan. Keyingisi a Necha minusni chiqardik damla? qarang. 2 2 dan Hisoblasak 3 chiqarmadik. ko'paytirilgan nima bo'ladi bu? 3 ko'paytirilgan minus 1 minusdan minus 1 ko'paytirilgan 2. To'g'rimi? 3 ni minus 1 ga ko'paytirsak minus 3, minus 2 dan minus plyus bo'lib ketadi, to'g'rimi? Minus 1 ni 2 ga ko'paytirsak minus 2, minus 2 ga minus 1 ni minus bilan ta'sir qildirsak plyus bo'ladi. Demak, shunda minus 3 plyus 2 bo'ldidan bu yerda nima chiqadi? Minus 1 chiqadi. Oldindagi yana bu minus bilan ikkisi plyus bo'lib ketadi. Savollar bormi? Tushunmagan bo'lsangiz so'rang. 2 2 dan necha minusni Tushunarlimi? chiqarmadik asal? Qaysinda? 2 2 dami? Ikkinchi satr ikkinchi ustidan necha eldan minus chiqarmadik, qag'allarında chiqardik. Chunki qarang, mana bu 2 2, mana a 2 2 desak, i ning o'rniga 2, j ning o'rniga 2 qo'ysak, minus 1 ning 2 plus ikkinchi darajasi 4 bo'ladi, to'g'rimi? Minus 1 ning demak juft darajalari 1 ga teng, toq darajalari minus 1 ga teng. Ya'ni 2 ga 2 ni qo'shsak 4 bo'ladi. Demak 4 juft son. Shuning uchun bu yerda nima chiqmaydi? Minus chiqmaydi. A bu yerda 2 ga 3 ni qo'shsak bu 5. 5 toq son va toq sonda demak toq daraja bu minus 1 ga teng. Bu ham mana 2 1 toq yoki 1 3 juft, 1 2 toq. 3 1 3 1 deganimiz 4 ga teng, demak minus chiqmaydi. Demak 3-satr birinchi ustun. 3-satr birinchi ustuni o'lchasak minus 1 0 1 1. Minus 1 0 1 1. Demak minus 1 bu 0 bo'ladi ekan, demak minus 1 chiqadi ekan. Keyingisi a 3 2 minusdan demak 3 ga 2 ni qo'shsak 5 toq bo'ladi, toq daraja bo'yicha minus keldi. 3-satr ikkinchi ustun, 3-satr ikkinchi ustun 3 0 minus 2 1. 3 0 minus 2 1. Demak buncha chiqadi bizda minus 3. Keyingisi a 3 3. Demak 3-satr mana shu yerda 3-ustun 3 minus 1 minus 2 1. Demak 3 plus demak plyus bo'ladi, yana minus bo'ladi, shunda 1 bo'ladi ekan bu. Ana endi a ni minus 1 ni yozsak, bera yozamiz a ni minus 1. Demak shu 1 taqsim 5, to'g'rimi? Chunki determinantimiz 5 chiqdi bizda. 1 taqsim 5. A 1 1 deganimiz demak 5 ga teng. 1 2 deganimiz minus 10 minus 10. va 1 3 deganimiz 0. 0. 2 1 4 ga 4. 2'miz 12, 2 3'imiz 1. 3 1 deganimiz demak minus 1. 3 2 minus Minus 3 3. va 3 3 1 ga teng. 1. Ana endi demak biz nima qilishimiz kerak? A ni b ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak, to'g'rimi? Demak a minus 1 ni b ga ko'paytiramiz, uzr. Hisoblaymiz. X teng a minus 1 ko'paytirilgan b. Demak 1 taqsim 5. Qaranglar. Demak buni o'zini yozamiz. 5 minus 10 0 4 12 1 1. minus 1 minus 3 1. Va bu yerda 5 0 15. Qaranglar, bundan общий 5 ni chiqarib, yaxshi yozaveramiz hisobda. 5 ni chiqarib qo'ysak, bu yerda 1 0 3 qoladimi? Ya'ni matritsani sonini ko'paytirganda har bir element songa ko'payadi, to'g'rimi? Shunda 5 ni chiqarib yozaman. 5 ni chiqarib yozsam, bu yerda bo'ladi. Demak 1 0 3 qoladi.
Damla şu 3'ünü tushuntirib bering. Nishap chiqdi o'sha Byantakdagini qo'shtirmagan 001 ni. 01 1 ni. Yo'q, 5015 edi-ku buni o'zi. 5015 edi, to'g'rimi? Hı. Qaysini so'rab tursiz? Şunu bu Byantakini ağzı ahirga yozganingiz bormi? 103 deganingiz. Ha. Matritsani songa ko'paytirganda matrisaning har bir elementi shu songa ko'payadi. Ya'ni 5 ni shu matrisaga ko'paytirsak, bu 5 ko'paytirilgan 1, 5, 5 ko'paytirilgan 0, 0, 5 ni 3 ga ko'paytirsak 15 bo'ladi. Shuning uchun demak, bu yerda 5 ni nima qilish mumkin? Chiqarib yozish mumkin. Shuning uchun 5 ni chiqardik. Endi qaranglar, 1 taqsim 5 bilan 5 qisqaradidan 1 bo'lib ketadi, to'g'rimi? Va ko'paytirishni boshlasak. Demak, bu bizada A-1 deganimiz, qaranglar, A-1 ning o'lchami bizada nimaga teng? A-1 ning o'lchami 3 ta satr, 3 ta ustun va B ning o'lchami 3 ta satr, 1 ta ustun va natijada shunday S matrisa chiqadi. Bu S matrisamiz 3 ta satr va 1 ta ustunga ega. Demak, buni yozadigan bo'lsak, bu bizada S11 demak 3 1 bo'ladi ekan. Demak, S11 degani birinchi satrni birinchi ustunga ko'paytirib yozib chiqamiz. Demak, bu 5 ko'paytirilgan 1 plus 4 ko'paytirilgan 0 plus minus 1 ko'paytirilgan 3. Kompüterni gerekmi? 2 1 degani ikkinchi satr birinchi ustun. Demak, 10 ko'paytirilgan minus 10 ko'paytirilgan 1 plus 12 ko'paytirilgan 0 plus minus 3 ko'paytirilgan 3. Uchinchi satr uchinchi ustun. Uchinchi satr birinchi ustun 3 1. Demak, 0 ko'paytirilgan 1 plus 1 ko'paytirilgan 0 plus 1 ko'paytirilgan 3. Hisoblasak 5 0 minus 3, to'g'rimi? Demak, 5 minus 3 2 minus 10 Gördünüz mü yapmanı? minus 9. To'g'rimi? O bu Onu screenshot'tan bırakıp Tamam. resmi Ha? var bende. Onu bırakıp aytadingizmi? 10'ni 1ga ko'paytirsak Minus minus 10. 12 ni 0 ga 0, minus 3 ni 3 ga ko'paytirsak minus 9, minus 19. Keyingisi 0 0 3. Va bu nima bo'ladi ekan, bizda qaralayotgan sistemamizning yechimi bo'ladi ekan. Savollar bormi? Domla birinchisi 6 emasmi? Bumi? 2 emas 6 bo'lmaymi shu yeri? Yo'q, 5, to'g'rimi? Albayıp damılan Beş. yapıyor ya. 0, 4 0 ko'paytirsak 0. Ha, ko'paytiruv ekan u. Uzr. Ha. I plus yana bu yerda ko'paytirish bormi? Plus minus 3. Demak, yana bu narsa yechim bo'ldi. Bu demak biz hozir yozganimiz nima bo'ldi? 3-tartibli sistemani matritsa usulida yechish bo'ldi. Kimda savol bor, tushunmagan joylaringiz bo'lsa so'ranglar. Vaqtimiz oz qoldi. Az 4 ta o'chirib tugatamiz menimcha. Damla kovusun içindekiler mesela birinci ko'paytirilish bajariladimi yo qo'shishmi? Nechik bo'ladi o'sha narsasini? Bu yerdami? O'zi amallarni bajarish tartibiga ko'ra, demak, biza birinchi ko'paytirish bo'lish, keyin qo'shish ayirishni bajarishimiz kerak. Tartib bo'yicha. Oldin ko'paytiramiz, keyin qo'shib ayiramiz. Oldin ko'paytirishlarni bajarib chiqamiz. Keyin qo'shish ayirish qo'shib. chetdan chapdan o'ngga qarab ishlab ketaveramiz. Qo'shish ayirish qolgandan keyin. Bo'ldi, tushundim. Aha, demak, endi qaranglar. Shunda demak bizada bu yerda buni qarasangizlar misollarimiz bor. Ishlash uchun ko'rib chiqinglar va demak vaqtlaringizni qarab ishlab tushunmagan joylaringizni bemalol so'rasangizlar bo'ladi. Demak, shu yerda 6U5 dan boshlab, demak, bu yerda 6U9 dan boshlab demak 6U56 gacha misollar bor. Ko'rib ishlab chiqinglar. Demak, bu yerda yana bir qaranglar, 6U56 dan 50-dan bu.
51'den buyog'i hammasi demak esingizda bo'lsa o'tgan safar yozgan misolimizga o'xshaydi, ya'ni iqtisodiy masala. Ya'ni bizada demak korxona 3 xil turdagi xomashyo ishlab chiqaradi va 3 turdagi mahsulot 3 xil xomashyodan 3 xil mahsulot ishlab chiqarib sotiladi. Va bizada xomashyo zaxirasi bor. Demak bizada nima qilish kerak? Shuni sistemasini tuzib, har bir turdagi demak mahsulotdan qancha ishlab chiqarilganidan savolga javob topish kerak. Bu demak shu esingizda bo'lsa o'tgan safargi videoni qayta ko'rib chiqsangizlar, demak shuni tuzib olsangizlar bo'ladi bemalol. Va shu chiqqan sistema chiqadi. Chiqqan sistemani Kramer yoki matritsiya usullaridan foydalanib ishlash kerak. Savollar bormi? Damla topshiriqda misollar ko'p ekan, ozginasini ishlab modulga joylasa bo'ladimi? Har biridan endi kamida 5 tadan ishlang bo'ladimi? Masalan, shu sistemani Kramerda yeching degandan 5 tasini, matritsiya usulida yechingdan 5 tasini, bundan 5 tasini masalan. Har bir turdagidan 5 ta yozing yetadi. Bo'ladimi? Damla agarda tushunmasak, sizdan necha so'rasak bo'ladimi, masalan, topshiriqni ishlash uchun? Telefon orqali. Telegramdan yozing yoki bo'lmasa Moodle'da ana bor chat. Shu yerga yozib qo'ysangiz qarayman. Ili shu Telegramdan endi odatda uncha ishlatyapman, qaramayman-da. Shuning uchun ham Moodle'da yozing yoki Telegramdan yozing, ko'ramiz. Bo'ladimi? Moodle'da agar shu chatni ishga tushgan bo'lsa, shu yerga yozib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bo'ldi. Bizaga yil oqshom berildi login parollar, lekin chat degan yeri hali ochilmagan o'xshaydi. Uni ko'rib chiqamiz. Unda ochilgan bo'lsa ham aytadi. Iloji boricha demak shu endi ishlab yetib olsangiz kerakdan, agar masalan shu oydan keyin уже masalan chislo bilan qo'yiladi. Keyingi darsgacha bu darsdan misollarni ishlab topshirishingiz kerak, bo'lmasa u topshirilmagan bo'lib qolib ketadi. Baho chiqmay qoladi oxirinda. Ballaringiz yetmay qoladi. Damla, Labay. endi birinchi, ikkinchi, uchinchi mavzularni ham ishlab tashladimi? Ava, ularni ham ishlab qo'ying. Shu yerga o'zi yuklaydigan joyi chiqadi. Shu yerga yuklab chiqasizlar. Hammasini yuklash kerak bo'ladi baribirdan. Daftarga yozib qo'yganlarimizni skanerlab Daftarga yozganlaringizni rasmga olib, ya'ni rasm olasizlardan PDF etib joylaysizlar, shu yerga bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Yaxshi. Unda boshqa savollarimiz bormi yana? Xemskadan yuklikmi yo Moodle'da o'zinami? Yo'q, Moodle'ga Xemiska yuklamaysizlar, Moodle'ga yuklaysizlar. Damla muddati qachondan dedingiz? Hali bir mavzuni Yo'q, ishladik. muddati endi shu hozir masalan 6 mavzuga keldik-ku, shu 6sini yetib olinglar, undan keyin qolganlardan muddat qo'yiladi. O'sha keyingi haftadan keyingilar uchun masalan bu uchun muddat qo'yamiz.